Ey, qoch Abbos, yangi trakmetlar keldi, joylashtirishimiz kerak. Qochmayman, kelavering. Qochmaysanmi? Kelavering, kelavering. Endi ko'rasan. Hurmatli akalar, ABS tormoz kuchini ko'rdingizmi? Video boshlanishidan oldin like va podpiska bosishni unutmang. Videoni tormoz o'rtoqlaringizga jo'natib qo'ying. Qani, ketdik. Aka, buni yumshoqligi nima deyapti? Bitta emas, ikkita emas, uchta emas, naqd 10 ta. Vaqtida shu mashinalarimiz o'chirat bo'lgan. 30 kun, 40 kun deganda zo'rg'a olib chiqishga. Sizga bitta emas, ikkita emas, 10 ta qatorasiga olib qo'ydim. Aka, tanlab, chertib olaverasiz. Nalichida boshqa modellarimiz ham bor. Videoni qisqa qilaman. Hamma bilgan o'sha Foton Trackmate qo'sh balon 205 millionligi. Ya'ni Donus eng rasxodi kam motor bilan jihozlangani. Ha, aytgancha bizning manzilimiz yangilandi. Ark Buloq savdo majmuasining ro'parasida Foton avtosalon, kelaverasizlar akalar. 71 203 10 40 telefoniga telefon qilsangiz bemalol ma'lumot olishingiz mumkin.